Eng katta yangiligimiz sizlardan biri, xudo xolasa, eng sifatlisi. Original Rolex ochkilar. Kimga kerak bo'lsa, shunga o'zini maxsus bokslari bor. Bemalol ko'raverasizlar. Bizada наличда bor. Количествоsi katta. Ertalabki soat 8 dan kechqurungi soat 8 gacha ishdamiz. Kim original Rolexlar kerak bo'lsa, Optikelyonda. Assortimentimiz ko'p, soni cheklangan lekin. Montblanc'dan ham originallari keldi. Takrorlanmas eng zo'rlari. Kimga shunday sifatli ochkilar kerak bo'lsa, Optikelyon sizlar uchun izlanishdan to'xtamaydi. Eng katta количествоda bugungi ham tovarlarimiz. Mustaqil O'zbekistonda yangilikni zo'ri. Original Rolex ochkilar. Kimga shunday sifatli ochkilar kerak bo'lsa, Xorazmda Optikelyonda наличида katta количествоda kelgan. Yangilikni sizlar bilan ulashishga harakat etib turibmiz. Bu qatorda yana Montblanc'dan originallaridan kelganlar ichida bor. Bular ham katta количествоda hozir endi ochib turibmiz, xudo xolasa. Optikelyon kuzatishdan to'xtamanglar. Yangilik faqat bizada.